Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi sotuvga chiqqan ko'chmas mulkimiz Nashaliyanda 4-5 etajli domni, birinchi etajında 72 kvadrat tayyor holatdagi jihozlari bilan 2 xonali kvartiramiz sotilmoqda. Hozir bir yandan ko'rsatib, baholarni aytib o'taman. Manzilni to'liqroq tushuntiradigan bo'lsam, mana Mashaliyandan kirib keldik. Bunda yo'lga qarab turgan dom, katta yo'la, Yangiariq yo'lini. Yanımız manej, sport majmuasi. Şurada 5 etajlı domumuzun birinci etajında. Mesela gittik, bir yandan görüp danışıp çıkıyoruz. Yine padezi kvartiramızın belleri giyin yetip alınma 3 xanadan eşiklerim 1,5 metrelik katta demir eşiklerden koyulgan. Bir yanam açıladı, iki tarafı açılıp cihazlarınızı girip çıkarganda bir udobni болады. Xanalarım giyin alınma 72 kvadrat. Esa bir yerlikte görsatip çıkamız danıştır. Yine kvartira girebilirsiniz. Adap giremiz. Katta perixoşka, ko'lyodon rakovinaları şöyle giriyor. Suv cho'chkiklari. Eshiklarni aytib o'tganimiz deymi. Bu yerda perixoshkamiz. Yine registrlari. Bu yanda kuxnasi bo'ladi, zali, spalni, to'g'rida sanuzeli bo'ladi. Kuxnamızın razmerini görseniz de yine kvadrat katta kvartiramızın şunun gen yatib alıngan 6 metre 3 metrelik katta kuxna tushgan şimdi. İstiş registrlari, bir de hamma jihozlari qoladi. Xolodilnik, o'tiradigan tutsak kursilari, bir de kuxunni ham bir gen yatib qilingan da konsa. Ve hazır mikrovalnovka peçleri bunu ham ko'rsatib o'taman. Mana steam kotyoli, hamma narsada vichkalari, gaz plitasi, moykalari bunday zamonaviydan qo'yilgan. Bu mebellarni o'zi dahshat filmi tushunadi. Eng yaxshi sifatli materiallardan qilingan. Bu yerda yana mikrovalnovkasi bo'ladi. Mebellar o'rnatilgan. Bu yerda yana pechlari. Şimdi bir acayip zamonaviy narsa. Eshiklar MDF eshiklar, pastda gilamlar döşelgan, laminat pol. Bu yanda zalimizni ko'rsatib o'tamiz. Zal ham mana v общем gen yatib olingan, razmeri chiroylatib remont qilingan. Konditsioner, patoloqlari figurni narsalar berilib ishlangan. Perdeleri acayip. Bu internet tizimine egeyine en tez işleydi. İşlep turttu hemen mesela mebellar, gilam hamma narsasi qoladi. Televizorlari. Bu yerdan hech narsa olinmaydi. Birinchi etajda 72 kvadrat 2 xonali kvartiramiz. Spalnisini ham ko'rsatib o'tali. Mana. Spalnimiz ham 5,5 metre 420 razmerde tushgan. Registrlari, spalnisi, boshqa shkaflari ham. Hamma narsasi tayyor holatda uyimiz sotiladi. Sanuzini ko'rsatib o'ting, bahosini aytaman. Sanuzi, unitazi, hamma narsasi tayyor, kirmashinlargacha. Xohlasangiz doğru girib yashayverasizlar, ijaraga bersangizlar normalni bahada ijaraya berib qo'ysa bo'ladi. Uyimizning narxi $40,000. Hozirgi kvadrata hisoblanimizda 7,200,000 shundan tushib boradi. Tayyor holatda yomon emas bundan qaraganda. Birinchi etaj, Urganchning yaxshi to'shkasi. Korobkalaringiz 5,5-6 million bo'lib turibdi. Hozir bu holatga kelib jihozlarni qo'yincha o'zi bo'lmaydi. Qimmat ne deb negativ yozadiganchilar uchun aytib turibmiz. Endi negativlar ham sog' bo'lsin, shularni deb kanallarimiz rivojlanaveradi. Bir like'larni bosib qo'yasizlar. Kimni qiziqtirsa shu kvartira ekrandagi nomerlarga murojaat etavringlar. Dokumentlar 100% tayyor. Oldlaringizga o'tirib beramiz. Notariusda soniyaverasizlar buni. Kelishiladi ustunda. Asa e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar.